Bismillahirrahmanirrahim. Tavhid kitabından 38. babda okuyorduk. Mavzu insanlar iman keltirdim deyip Allah'ın hükmünü koyup başkanın hükmüyle hüküm kılıçdaki şirkliği. İman keltirdim deyip durup buraların neze çıksa Allah'ın kitabı Resulü'nün sünnetine kaçıştı oranına uzlaşmışları kılıp hemen sonra bilgenin kılıçdaki. Bu nasıl tavhid ahlinin şeyi emez. Allah Teala şunda ayette etti bana. Alam tara ila allazina utu nasiba min al-kitab yud'auna ila kitabi la yahkumu baynahum. Ayette şu Allah'ın kitabına çağrılsa, kililer men hukm qiladi desa, ular borib nima dedi? Yuriduna yatahakamu ila tagut. Alam tara ila allazina yaz'una annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna yatahakamu ila tagut. İman keltirganman deb turib, tagutga hukmni topshiradi dedi. Halbuki ular aslida unga kofir bo'lishga buyurilgan deyapti. Şu mavzuni o'qiyotgan. Endi ularga yer yuzida fasod qilmanglar deyilsa biz isloq qilyapmiz deydi. Iza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Yer yuzida ularga fasod qilmanglar deyilsa biz isloq qilyapmiz deydi. Bu kim haqida aytilgan? Bu haligi munofiq sifat odamlar haqida. Masalan, hozirgi kunda ham shunday-ku. Odamlar fasod bilan islohni moddiy o'ylab qo'ygan faqat. Masalan, Alloh nozil qilgan hukm bilan hukm qilsangiz, birdan og'izdan olib yoqingizga yopishtiradi, aytadiki, mana qara Afg'oniston nima bo'ldi deydi. Haligacha tinchigan yo'q deydi. Qarang mana Suriya nima bo'ldi deydi. Qarang Iroqni qarang nima bo'lyapti deydi mana deydi. Iroqni qarang nima bo'lyapti deydi. Ya'ni o'ylashadiki shu bino buzilgani, o'sha portlash bo'lgani, o'sha nima deb o'ylaydi? Bu yoki shu fasod deb o'ylaydi shuni. Hamma yoq shu haligi top-toza bo'lib tursa-da, Amerikaga o'xshab yaltirab tursa-da, lekin endi fohishaxona bo'lib ketsa ham go'yoki u isloh bo'ldi endi. Ha, qara deydi, qanaqa ketyapti, zo'r deydi. Hamma joy toza, hamma joy yaxshi deydi, topish zo'r, hammasi joyida deydi mana. Yevropani qara mana deydi, Shvetsiyani qara deydi mana deydi. Qanaqa zo'r ketyapti deydi. Alloh nazar. Ha, shuning uchun ham aslida u dunyoni shu uchun yaratganmi ya'ni Alloh taolo. Isloh nima, fasod nima o'zi? Isloh nima, fasod nima? Tavhid bu isloh bu, agarchi dunyo yakson bo'lib ketsa ham. Mana eng isloh zamon qaysi edi? Rasululloh zamonmidi? Qanaqa edi Rasululloh zamoni? Kulbay vayronida yashardi hamma. Masjid ham shu edi, Kulbay vayronida yomg'ir yog'sa chakki tom yotardi. Mana shu isloh zamon edi o'sha mana. O'shanaqa agar rivojlangan zamon bo'lsa ham. Shuning uchun ham odamlar ana shunaqa haqiqatdan ular o'zini isloh qilyapmiz deb o'ylaydi. Hozirgi kunda masalan qaysi hokimlar, tog'utlar Alloh hukmini qo'yib qo'yganda qarasangiz, masalan u haqiqiy mushrik kofir hokimlarni nazarda tutmayapmiz, o'zi musulmonman deganlardi. Hokimlarni ya'ni o'zi musulmonman deb Alloh nozil qilgan hukm qo'yayotganini qo'ysangiz nima deydi? Endi bir qarash kerak vaziyat, to'g'rilash kerak hali. Hammani kelishtirish kerak, kelishtirmasa bo'lmaydi. Alloh nozil qilgan Qur'on bilan hozir shunaqa qilib hukm qo'yaman desang fasod bo'lib ketadi, do'bolon bo'lib ketadi deydi. Ya'ni o'ylashadiki, o'zlaricha shu qilayotgan, tutayotgan siyosatini nima deb o'ylaydi? Ana shu isloh deb o'ylaydi. Alloh shuni nima dedi? Ey, fasod qilma desa, biz isloh qilyapmiz. O'zicha shunda haqiqatdan ham unda. O'zicha nima unda? Nazrida isloh qilyapti haqiqatdan. Ular nima deb o'ylaydi? Munofiq bilan mu'minni, kofir bilan mushrikni hammasini bitta qozonga solib birlashtirib turishlik deb o'ylayotgan isloh deb o'ylaydi. Mana shu narsani tushunib olish kerak. Hech qachon bu isloh emas bu. Ya'ni hammani bitta qozonga solib munofiqmi, kofirmi, fosiqmi, fojirmi hammasini bitta qilib turish o'zicha bu zo'r bo'lyapti bu degani emas bu hech qachon ya'ni. Hech qachon Alloh unga yo'l qo'ymaydi. Makanallohu liyadral mu'minina ala ma antum alay hatto yamizal khabisa minat tayyib degan. Alloh mu'minlarni mana shunaqa ancha qoralashtirib, mu'min kofir, munofiq, fosiq, fojir aralashtirib qo'ymaydi, ajratadi. Aniq bu, iloji yo'q, ajratadi. Shuning uchun bu g'oya mutlaqo noto'g'riki, hammani birlashtirib bo'lsa ham Alloh hukmini qo'yib bo'lsa ham birlashtirib tursak bo'ldi degan tushuncha noto'g'ri. Innama nahnu muslihun deydi. Oyat davomida nima dedi shuning uchun? Ular aytgan gapini qarang, ya'ni innama nahnu muslihun. O'zi biz-ku isloh qilayotgan o'zi bor yo'g'i deydi. Bu muvofiqat qarang. Demak, o'zi bizmiz-ku, yana kim? Innama nima degan arab tilida? Hazir deydi. Ya'ni o'zi kim bor bizdan boshqa isloh qilayotgan yana deydi. Qolganlar terrorda endi buzg'unchilar deydi. O'sha bizmiz deydi isloh qilayotganlar deydi. Oyat davomida Alloh ularni xuddi shu gapiga javob qilib undan battar ta'kidlab nima qildi? Ala innahum humul mufsidun walakin la tash'urun degan. Bil qo'yinglarki, ana shular asli o'zi haqiqiy buzg'unchi o'shalar o'zi. Lekin o'zlari ham sezmaydi uni. Demak, mana ular shu ogoh bo'lish kerak, o'zicha hali siyosat qilyapman deb yurgani isloh emas. Demak, muallif Shayx Muhammad ibn Ahob bu yerda hozir bu masalani keltirayotganligi oyatda Alloh hukmidan hukm qilishlik mavzusi shu oyat keltirayotganligi, Alloh hukmidan hukm qilish isloh, dunyo hukmidan hukm qilish esa bu fasod bo'ladi. Shuning uchun shu oyat shuda keltiryapti ya'ni. Abul Aliya bu oyat tafsirida aytgan ekanlar, ya'ni la ta'su fil ard, yer yuzida fasod qilmanglar degandan maqsad yer yuzida osiylik qilmanglar degan. Chunki kim yerda osiylik qilsa
yoki Allohga osiy bo'lishga buyursa, yerda fasod qilibdi. Endi agarchalik binolarni obod qilib tashlasa, ya'ni. Chunki yerning va samoning salohiyati bu Allohga rasuliga itoat qilish bilan bo'ladi. Bino qurish bilan yoki boshqa bilan emas, ya'ni. Va munosabatul aya litarjima, bu oyatni tarjimaga tegishli joyi shuki, ya'ni bizni bobimizga tegishli joyi Alloh va rasulidan boshqaga hukmni topshirish va bu munofiqlar amalidan ekan bu demak. Mu'min ish emas bu. Alloh rasulidan boshqaga hukmni topshirib qo'yish, ya'ni ushlardan hukm chiqarishlikni so'rashlik. Bu yer yuzida fasod qilish bo'lar ekan, ya'ni. Va fil ayati at-tanbihu ala adamil ihtirori bi aqvali ahli al-ahwa. Oyatda tanbih bor, havo nafsiga ergashganlarni ana so'ziga aldanmaslikka. Agarchi qanchalik da'volar bilan bezasa ham, isloq qilyapmiz, tuzul qilyapmiz, tuzatyapmiz, birlashtiryapmiz hammani degan da'volar bo'lsa ham. Bu oyat yuqorida shu munofiqlar haqida tushgan dedik-ku. Nimaga munofiqlarga shunaqa degan? Chunki munofiqlar ham musulmonlarga ishlagan, ham ahli kitoblarga ishlagan. Masalan, Makkada yahudiylar va Madinada yahudiylar bor, to'g'rimi? Munofiqlar kelardida yahudiylarni oldiga borardi, ularga paxta qo'yardi. Musulmonlarni oldiga kelardida paxta qo'yardi-da, go'yoki hammani ana shunaqa qilib birlashtirib, hali siyosat qilib yuribmiz dedi. Hammani hali royasini qilib yuribmiz dedi. Ana shuni Alloh fasod deb nomladi. Chunki hozirgi zamonda ham aynan ana shu narsa nusrat kechiktiryapti. Shuni tushunib olish kerak. Aynan ana shu narsa nusrat kechiktiryapti. Masalan, royasini qilib turish bor-ku. Tog'ut bormi, kofir bormi, zolim bormi, uchun royasini qilib turish. Mana shu narsa hozirgi kunda masalan ko'p da'vatchilar shunaqa yo'l tutadi. Kiramizda hali sekin da'vat qilib yuraveramiz. Zolim-zolimligini qilib yuraveramiz, shu tahorat namozini o'rgatib yuraveramiz. Keyin nima bo'ladi? Odamlar sekin shu tahorat namozini o'rganib, keyin siz bu nusratni odamlar o'z ixtiyori bilan kechiktirish deydilar. Chunki ertaroq saf ajrasa, ertaroq nusrat keladi. Odamlar kiradi, hozir ertaroq safni ajratish o'rniga ertaroq o'sha safni nima qiladi? Iloji boricha qorishtirib turadi. Qanday qachon ajriladi? Nusrat kelishlik uchun saf ajralish kerak. Mana hali Tolut bilan Jolut qissasida qarasangiz, aytdik-ku biz. Saflar 3 marta ajralib keldi, saralanib. 3 marta. Birinchisi hali hamma aytdi, jihad qilamiz bir podshoh bo'lsa dedi. Keyin aytdi payg'ambar ularga, podshoh bo'lsa jihad qilmasanglar nima bo'ladi? Nima qilmaymiz, qilamiz dedi. Podshoh keldi, qilmadi. Bir saf ajraldimi? Bir saf tozalandi. Ikkinchi toifa, tozalanganlar toifasi keldi keyin. Ular aytdiki, keyin urushamiz. Keyin qarasa, juda ko'p ekan, urusha olmaymiz dedi ular. La taqatlan yo'mi bijarat bo'lgan. Urushol bir ikkinchi nima bilan sinaldi? Daryo bilan sinaldi. Daryo bilan sinaldi. Kim ichsa mendan emas. Sharif bo'lmaysan illa qolinglar men. Alloh aytdiki, hammasi ichdi dedi. Ikkinchi tozalanganlar ham tozalanib ketdi endi mana. Ozginasi qoldi dedi. Keyin ular ham tozalandi. Uchinchisi nima dedi? Yo'q, ko'p ekan endi oxiri. Hali shuncha imtihondan o'tib kelgan eng oxirgi tozalar ham haqiqiy dushman oldiga voy ko'p ekan bular, urush olmaymiz dedi. La taqatlan yo'mi bijarat bo'lgan. Endi qarang, oxiri qolgandan keyin eng haq ahli tozasi qolib nima dedi? Va kam min fi'atin qalilatin g'alabat fi'atan kasiratan bi iznillah dedi. Qancha ozginalar borki, Allohning izi bilan ko'pginalarga g'olib bo'ladi. Ana shu top toza bo'lganmi, shu bitta bo'lsa ham, 10 ta bo'lsa ham o'sha kerak bizga. Voy, millat odamlarni birlashtirib turishmas. Top toza bo'lgan 10 ta bo'lsa ham, 20 ta bo'lsa ham ana shu kerak. Ana shularda keyin Alloh taolo oyat davomida qarang, birdaniga fahazamuhum bi iznillah degan. Allohning izi bilan yengdi ular, mag'lub qildilar degan. Ya'ni kofir qavmini. Ozginasi, ana shu ozgina oxirida tozasi qolgandan keyin birdan fo bilan keltiryapti. Fo nima degani? Ta'qib degani. Shu zahoti g'olib bo'ldi mana degan. Saf ajralib, tozalanib, ana shunaqangi toza odamlar qolmasa, ish kechikkandan kechikadi xolos. Hunayn bizga katta hujjat mana. Hunayn va yo'q, Hunayn ajabatkun katratukum 10 ming talab chiqdi odamlar. Hariga Makka fath bo'lgandan keyin avboshlar musulmon bo'lgan o'zicha. Qaran qasang'ilar hammasi endi kuch islomga kirdi-da. Kuch islomga kirgandan keyin hamma musulmonman deb olgan chiqdi, hammasi tumtarqiga qochdi. Rasululloh va bir nechta aniga ashariy mubashara qoldi deyilgan. Rasululloh va ashariy mubashara qoldi. 10 ming askardan bor yo'q 10 tacha odam qoldi mana. Hunayda keyin men g'olib bo'lindi. O'zi qochayotdi 10 ming askar mana. Yengilayotdi mana. Lekin 10 ta oxiri qolgan Rasululloh va shunga o'sha Rasulullohning oldidagi 10 ta sobit odamlar bilan ana shunda keyin nusrat keldi. Shuning uchun ham hozirgi tutilayotgan uslublardan mana tolib ilmini yaxshi tushunib olish kerak. Ilmga kiryapsizmi, olim bo'lmoqchimisiz, da'vatga kiryapsizmi, da'vatchi bo'lmoqchimisiz? Ana shu g'oyani mutlaqo xayolingizdan chiqarib tashlang. Ya'ni safni ajratmasdan ishni qilib yuraveramiz. Odamlar sekin-sekin tahorat namozi o'rganaveradi-da, keyin ana shu hammasi yaxshi ketadi. Yo'q, unaqa gap bo'lmaydi hech qachon. Qancha safni ajratsangiz, shuncha tez yutuq bo'ladi.
qancha safda ajradi. Bunda odam qo'rqmaslik kerak, hamma atrofidan qochib ketyapti, qochib ketyapti, qochib ketaversin. Qiyomatda payg'ambarlar bitta o'zi keladi. Hech kim yo'q yerga ishgan. Qochib ketaversin. Ya'ni da'vatchi o'zining ishini bilish kerak. Nima qiladi da'vatchining ishi? Endi alaykumlar bilan yetkazar faqat, tamam. To'g'ri, endi bu maqsad odamlarni hurkitish emas. Maqsad munofiqlarcha zolim tog'utlarni rioyasini qilmaslik kerak. Munofiq o'xshab ya'ni. O'sha maqsad qilinyapti ya'ni. Qisqasi mana bu yerda aytayaptiki, yer va osmonning solihligi Alloh rasuliga itoat qilish bilan bo'ladi. Xo'p. Agarchi da'volarda o'sha chiroyli-chiroyli da'volar bilan bezasalar ham aldan qolmaslik kerak deyapti. Zolimlarni, tog'utlarni gapiga ya'ni. Xo'p. Qawluhu va la tusidu fil ardi ba'da islohiha. Yer yuzini islohidan keyin u yerda fasod qilmanglar deyapti. Yer yuzini islohidan keyin fasod qilmanglar deyapti. Qani hozir odamlar o'zlaricha endi hozir mana 21 asrda yer yuzi rivojlandi deyapti, to'g'rimi? Oldingi zamonlarda haligi oldingi zamonlar nima deb nomlashadi? Eski zamonlar, nimadan sivilizatsiyadan yiroq zamonlar deb nomlashadi. Aslida isloh oldin bo'lib bo'lgan. Ba'da islohiha deyapti. Isloh bo'lib bo'lgan, endi fasod zamoni hozirgi zamon. Abu Bakr ibn Ayyosh aytgan ekanlar oyat tafsirida mana. Alloh taolo Muhammad alayhissalomni yer ahliga jo'natdi. Yer ahli fasod bo'lib yurgandi deyapti mana. Va hum fi fasad deyapti. Alloh Muhammad sallallohu alayhi vasallam bilan isloh qildi deyapti. Muhammad sallallohu alayhi vasallam bilan isloh qildi. Kim endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam keltirgan narsani xilofiga da'vat qilsa, ana shu yer yuzida fasod qilayotganlardan bo'ladi deb. Yerda obod qilsa ham. Qol ibn al-Qayyim qol aksarul mufassirin, aksar mufassirlar aytganki, yer yuzida fasod qilmanglar deganda ma'siyat bilan degan ya'ni. Va Allohning to'atidan boshqaga chaqirish bilan degan. Ya'ni tog'ut hukmiga chaqirish bilan fasod qilmanglar degan. Alloh chunki payg'ambarlarni jo'natib isloh qildi mana. Shariatni bayon qilib isloh qildi. Allohning to'atiga chaqirdi. Allohdan boshqaga ibodat qilishlik, Allohdan boshqaga chaqirishlik, unga shirk keltirishlik eng katta yer yuzidagi fasod deyapti. Yerning fasodi haqiqatda ana shu shirk bilan kelib chiqadi deyapti. Yerning fasodi Allohga shirk keltirishlik bilan kelib chiqadi deyapti. Hozirgi kunda shu hokimlarga qarasangiz shuni tushunasiz-da aslida, ya'ni qanday bir odamlarda ham nodonligini, odamlarda ham ahmoqligini tushunasizki, johillashib ketishganligi. Masalan, Allohning shariatini o'zgartirib, inson agar bir zolim podshoh hukm qilsa, odamlarda bu jinoyat sanamay qolgan, to'g'rimi? Aynan. Lekin agar bir qonunni buzsangiz, bir qarish bo'lib birinchi o'rinda shu da'vatchilar tili chiqadi, qonunni buzma deydi. Qonunni buzma deydi. Bashariyat qonunni buzish joiz emas-u, go'yoki qonunga xilof qilish joiz emas-u. Lekin Alloh qonunini buzish go'yoki joiz. Albatta jinni gapirayotdi-ku nida. Hayoliga shu tutib olgan gap. O'sha militsiyaga pora berish inson biz aytgandik-ku, ha, bir itni oldiga suyak tashlagandek qilib, inson o'zining ishini bitirib ketadi-da uni oldidan deb. O'shani endi mana uni qonunini buzish gunoh ekanda mana erta yoki kech chiqsa shuni gapiradi. Uni qonunini buzish shunday gunoh ekanda endi Allohning shariatini buzib yurgan mana zolimlarda shu gunoh emas ya'ni. Qarangda bu odam qanchalik ya'ni johilligini ya'ni yoki o'sha zolimlarda o'zi tepadagi ular shunaqa yo'l tutadiki bir odam mana hozir o'zicha musulmonman deb konstitutsiya tuzib beryapti din erkinligi demokratiya haqiqiy masalan Turkiyadan boshqa joyga yer yuzidagi davlatlarda demokratiya bor davlatlar o'sha endi o'sha davlatlarda nima bir odam xohlasa Allohga sig'insin bir odam xohlasa Iso alayhissalomga sig'insin bir odam xohlasa Musa alayhissalomga sig'insin kim xohlasa nimaga sig'insin kim xohlasa Alloh yo'lida ham yuraversin o'zining ishi deyapti ya'ni Allohning hokimligini, umumiy o'zi borligini, hokimligini ham qo'ying. Allohning borligida, hokimligida haligi ixtiyor bor ekanda xalqqa. Endi bu prezident janoblarini u kishini agar shu nima qilinsa, yiqitamiz deb to'ntarish bo'lsa, qo'zg'olon deb pachka-pachka qilib odamlarni qamayapti. Ko'ryapsizmi hozir mana? Biz uni qo'zg'olon qilmoqchi bo'lganini ham tarafini olganimiz yo'q. U yiqitiluvchini ham, yiqitiluvchini ham tarafini olganimiz yo'q edi hozir. Faqat uni tutayotgan yo'lini aytyapmiz ya'ni. Tutayotgan yo'lini. Ya'ni hozir shunaqa qilyapti-ku uni. Pachka-pachkalab olib borib qamayapti. Musulmon bormi, kofiri bormi, yoki nimasi bormi, qochqini bormi, undan yordam istab so'rab kelgani bormi, xalqi bormi, hammasini qamayapti. Ana sizga haqiqat qayerda? Ya'ni odamlarda o'sha aldam yurgan odamida ya'ni. Uni hokimiyatini to'ntarish mumkin emas-da, chunki u chiqib olgan u. Xalq men tomon deydi. Endi butun olam tarafdori Alloh taolo mana. Butun insondan boshqa maxluqotlar hammasi Alloh taolo tarafdori, to'g'rimi? Allohni maxluqman deydi. O'sha zotga qarshi chiqsa ruxsat bor emish. Buni bilgan qilsa bo'lar ekan. Mana odamlarni johilligi tufayli ya'ni. Qayerga keldik?
Bal huwa bal fasadul ardi fil haqiqati inma huwa bi shirk deyapti. Demak, haqiqatda yerni fasodligi shirk bilan bo'ladi. Va Allohdan boshqaga da'vat qilish bilan bo'ladi. Va Allohdan boshqa ma'bud qoyim qilish bilan bo'ladi. Allohdan boshqaga itoat qilish bilan bo'ladi va Rasulullohdan boshqaga ergashish bilan bo'ladi. Eng katta fasod yer yuzida ana shu bo'ladi. Yerni solihligi, yer ahlining solihligi Allohning yolg'iz o'zi ma'bud bo'lishligi bilan, yolg'iz o'ziga itoat qilishligi bilan bo'ladi, yolg'iz o'ziga da'vat qilinishligi bilan, undan boshqa da'vat qilmasligi bilan bo'ladi va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamgagina itoat qilib ergashish bilan bo'ladi. Laysa illa boshqaga emas deyapti. Ana shu bilan tavhid bo'ladi. Va innama tajibu ta'atuhu boshqalarda esa va g'ayru. Qachon itoat qilish vojib bo'ladi? Allohga itoat qilsin, Rasuliga itoat qilamiz. Biz masalan ko'pchilik doim takrorlaymiz u biz hech qachon o'sha masalan mullalarga ham yoki o'sha tog'otlarga ham shaxsiy adovatimiz yo'q ya'ni. Kim bo'lsa ham, o'tmishi qanday bo'lishidan qat'i nazar bizni ham qarindoshimizni o'ldirgan bo'lsa ham, qamagan bo'lsa ham, mol-mulkimizni yegan bo'lsa ham, agar Alloh Rasul bilan hukm qilsa, sam'an va to'atan deymiz. Kerak bo'lsa o'shanga keyin da'vat qilamiz. Biz yo'limiz shunaqa, ya'ni biz shaxsiy adovat emas-da bu ya'ni. Shaxsiy adovat emas bizda ularga qilayotgan adovatimiz ya'ni. Agar ularga lekin ma'siyatga buyursa, shariatga xilof ish qilsa, fala sam'a va la to'at deydi. Uning gapi ham eshitilmaydi ham, quloq solinmaydi ham deydi. Kim mana olamning holatini tadabbur qilsa, topadiki butun yer yuzidagi salohiyat sababi Allohning tavhididi mana. Va uning ibodatida va rasuliga itoat qilishlikda. Voy olamdagi hamma fitna va hamma balo va hamma yomonlik, qahatchilik, dushman ustun bo'lishligi va boshqalar sababi Rasulullohga muxolif bo'lishlikda. Sababi Rasulullohga muxolif bo'lishligida ya'ni. Va Allohdan va Rasulidan boshqaga da'vat qilishligida. Va bima zakarna yatabayanu mutabaqatul ayati litarjima. Demak, mana biz zikr qilgan narsa bilan oyatni mana tarjimaga muvofiqligini ko'rdik. Qawluhu afa hukmal jahiliyati yabghun deyapti Alloh taolo. Istifhom, ya'ni so'roq savol ko'rinishda oyatni boshlayaptiki, jahiliyat hukmini istaydilarmi deyapti. Ya'ni bu so'roq ta'ajjub degan. Ya'ni ular bilmaydimi hali nimaligini jahiliyatni degan. Masalan, shuning uchun Umar roziyallohu anhu aytganlarida tunqozi ural islom urvatan urvatan idza nasha'a fil islom man la ya'riful jahiliyya degan. Islomni bog'ichlari birma-bir uzilib ketadi agar islomni jahiliyat nimaligini bilmaydigan odamlar ulg'aysa degan. Masalan, gohida islom muhitida yashab ulg'aygan insonlar jahiliyat hayotni bir narsa deb o'ylaydida. Bu jahiliyatni ichidan chiqib kelgan odamlar bezor u hayotdan. Yaxshi biladi ular hayotni. Qanchalik ko'ngil siqilgan hayot, qanchalik xor hayotligini yaxshi biladi jahiliyat ko'rib kelgan odam. Lekin jahiliyat ko'rmagan odam o'zicha o'shanga o'xshab kiyinaman deydi, o'shanga o'xshab yashashni istaydi, o'shlarning hayotini orzu qiladi, o'shlar tilida gapiradi o'zicha. Ana shunaqa qilib islom bog'ichlari birma-bir buzilaveradi. Chunki u jahiliyat naqadar qabihligini bilmaydida. Odamlarga ko'rinib turgan go'yoki chiroyli hayot deb o'ylaydi. Shuning uchun Alloh istifhom tarzida ta'ajjub bu ya'ni. Jahiliyat hayotini istaydilarmi degan. Sahobalar qanday xursand bo'lib aytgan biz degan ana shu nat yuvinishni bilardik, nat tozalanishni bilardik. Ana bu loyga sig'inib yurardik. Alloh bizga islomni olib keldi degan. Endi shuning uchun mana munofiq sifat odamlarga Alloh aytgan, qanday shu hayotni istaydi degan. O'z ismi bilan jahiliyat bo'lsa ya'ni. Jahiliyat o'rmon hayoti ya'ni. An Abdullah qol ibn Kasir yunkiru ta'ala ala man kharaja an hukmillahi ta'ala. Alloh inkor qilyapti o'zining hukmidan chiqqanlarni. Qanday qilib Alloh hukmidan chiqsa o'zidan qanaqa hukmga borar ekan odam? Jahiliyat hukmiga boradi. Bu Allohning hukmi hamma narsani o'ziga yaxshilikni o'ziga olib turgan bo'lsa deyapti. Hamma yomonlikdan qaytarib turgan bo'lsa. Endi bu odam adala masiwaha undan boshqalarga burilib ketgan bo'lsa. Alloh hukmini qo'yib, undan boshqa raylar, havoy nafslarga burilib ketgan, o'zlaricha odamlar to'qib olgan istilohlarni ishlatib yuribdi. Hech Allohning shariatidan mustanadi yo'q uni. Bilan mustanadi emas shariat. Ya'ni Allohning shariatida bir suyangan joyi yo'q bo'lgan qonunlarni qo'llab yuribdi. Mana jahiliyat ahli jaholat va zalolat bilan shunaqa hukm qilishardi oldin deyapti. Tatarlar ham shunaqa hukm qilardi. Chingizxondan olingan siyosati bilan deyapti. O'sha zamonlarda endi u kishi aytyapti, Temur Amirullah zamonlarida ham shunaqa bo'lgan-ku. Tatarlar, Mo'g'ul tatarlar ya'ni. Chingizxondan qolgan siyosat. Chingizxon bu zolimdi, kofir. Bu hamma narsadan olgan siyosati. Hamma zamonda bo'ladi, hozirgi zamonda ham shunaqa siyosat. Hamma narsadan olingan. Qarasangiz mana Misrda ham ahvoli shaxsiya shar'iy nikoh shar'iy qilinadi, taloq shar'iy qilinadi, meros shar'iy qilinadi, o'lik shar'iy qilinadi o'lsa. Hamma bunaqangi haligi insonning o'ziga tegishli masalalar shar'iy. Namozlar, hayit bayramlar hammasi shar'iy. Lekin ba'zi narsalarga kelsa fransiy, ba'zi narsalarga kelsa amerikiy, ba'zi narsalarga kelsa rusiy. Chingizxonning siyosatida bu ana shunaqa. Hamma yoqdan terib olgan. Ana shundan qolib ketgan ya'ni. U shundan kelib chiqdi ya'ni. Siyosat ma'xuza an Chingizxon deyapti.
Alladhi vada alahum kitaban majmuan min ahkam. Birinchi konstitutsiyani o'sha zolim tuzganda o'zi ana shu ahkomlardan iborat majmua kitob tuzgan deyapti. O'sha bilan boshqargan ya'ni. Iqtabasahum min shara'i shatta. Xilma-xil shariatlardan olib olgan kitobini. Hamma shariatlardan terib olgan. Va fiha kathirun min al-ahkam. Unda ko'p hukmlar bor. Mujarrad o'z nazaridan olgan ham shunchaki fikridan o'zicha tuzgan ya'ni. Va sora fi banihi shar'an. Shu keyin uni bolchaqalariga shariat bo'lib qolib ketgan. Tamom. O'sha bilan qilishadi. Shuni Alloh kitobi va Rasulining sunnati bilan hukm qilishdan ham muqaddam qo'yishadi. U konstitutsiya qilib olgan bular. Kim shuni qilsa, u kofir, uni unga urush qilish vojib bo'ladi, deyapti. Ya'ni o'sha King Chingizxon kitobiga o'xshagan kitob tutsa, konstitutsiya tutsa, deyapti. Hattoki Allohning hukmiga, Rasulining hukmiga qaytguncha unga urush qilish kerak bo'ladi. Va fala yahkum bi siwa Alloh hukmiga hukm qilmaslik kerak, ozda ham ko'pda ham, deyapti. Qawluhu va man ahsanu minallohi hukman liqaumi yuqinun. Agar ishongan qavm bo'lsa, Allohning hukmidan-da yaxshi qanday hukm bor? Yuqoridagi oyat davomida keldi-mi ya'ni? Afa hukmul jahiliyati yabghun degan oyat davomida keldi. Nega jahiliyat hukmini istashadi? Kimning hukmi yaxshiroq Alloh hukmidan? Ishongan qavm bo'lsa. Demak, bundan chiqadiki, Alloh hukmini hukm qilmasa bu ishonch zaifligidan yoki yo'qligidan kelib chiqadi. Ya'ni iymon ya'ni. Istifhom inkor uchun ya'ni. Ya'ni la hukmu ahsan min hukmihi degan. Allohning hukmidan-da yaxshi hukm qiluvchi yo'q. Va hada min babi istimali af'ala tafzil fi ma laysa lahu fi at-tarafi al-akhar musharik. Mana bu af'ala tafzil vaznini ikkinchi tarafda shirik yo'q suratda ishlatish deyiladi. Ya'ni va man ahsanu minallohi hukman deyapti-yu. Kim Allohdan hukmi yaxshiroq deyapti. Bundan chiqmadiki deyapti, boshqalarda ham hukmi bo'lar ekan yaxshiroq bo'lmasa ham degan gap. Masalan, siz aytsangiz bir kishiga, ana akbaru minka sendan desangiz. Men sendan yoshim katta desangiz. Bu degani unda ham baribir yosh bor deganimi? Masalan, u 8 yosh, siz necha yoshsiz? Masalan, 20 yosh. Shu ma'no chiqadi. Demak, unda ham baribir bor, lekin yosh bor, sizda ham bor, faqat sizda ko'proq. Aytayaptiki, Allohdan kim hukmi yaxshiroq deganda o'ylamanglarki, boshqada ham hukm bor ekan Allohchalik bo'lmasa ham deb. Ikkinchi tomon mutlaqo sherik bo'la olmaydi bunda Alloh taolaga, deyapti. Unaqa af'ala tafzilgohida shunaqa ma'noda ishlaydi-da, ya'ni ikkinchi tomonda mutlaqo musharik yo'q bo'ladi. Sherik yo'q bo'lgan ma'noda ishlaydi, ya'ni deyapti. Ya'ni la ahad a'dal degan. Man a'dal min Alloh hukman liman aqala anillahi shar'ahu. Allohning shariatiga aqlini ishlatgan odam bo'lsa, kimning hukmi Allohnikidan adolatliroq deyapti. Shunga iymon keltirsa, ishonsa ahkamul hakimin ki Alloh taolo. Shuning bilan tugatdi Alloh taolo. Alaysallohu bi ahkamil hakimin degan mana oyat bilan. Alloh hokimlarning eng yaxshi hokimi emasmi? Va bandalariga ona bolasidan da rahmlilikdan ko'ra rahmlik dedi-yu ya'ni. Shariatda shafqatsizlik deyapti-yu odamlar hozirgi kunda. Aslida o'zlarining qilayotgan hukmlariga qarasangiz, haqiqiy shafqatsizlik. Bitta odam masalan zino qilib qo'ysa, olki yil bechorani 10 yil qamaydi. Bir bo'ydoq odamni masalan umrini xarob qiladi, 10 yil qamaydi uni. Qamoqdan chiqqandan keyin yana pasportiga yopishtirib yuradi, qamalgan degan gapdi. Na bir joyga ishga oladi uni, na bir odamni masalan bitta gunoh qilib qo'yganlikdan umrini xarob qiladi. Yoki bitta o'g'irlik qilib qo'yganligi sabab umrini xarob qiladi, 10 yilga qamaydi. Aslida shu emasmi shafqatsizlik? Shariatda nima bo'lar? Bitta bo'ydoq zino qilsa, yuzlari urab qo'yiboradi. Jazosini yeydi, yana o'zini hayotini davom ettirib ketaveradi. O'g'lik hisob kelib qo'lini kesiladi, qo'yib yuboradi. Yuribdi mana. Bu aslida zulm, haqiqiy zulm, haqiqiy ana shu shafqatsizlik shu qonunlarda hozirgi kunda. Yoki eng kattaman qotillik qilsa ham hozir umrbod qamoq deydi. Qanaqa gap bu? Umrbod qamoq bitta odamni umrbod na Allohga ibodat qildiradi, na bandaga foydasini tegiltiradi. Bu odam o'ldirsa shariatda nima bo'ladi? Olib kelib bo'yning chopib o'ldirib yuboradi, ketdi qutuldi tamom. Yana u jannatga ketadi mo'min bo'lsa shu bilan. Qasos unga kafforat bo'ladi. Yoki jamoasi 100 ta tiyan beradi, qutulib ketadi. Qaysi zulm mana bunda bir aqlni ishlatib ko'rsa odam yana. Qaysi zulm va qaysi adolat, qaysi insof yana, qaysi shafqatsizlik bunday qaragan odamga yana. Yoki zino qilganini tosh bilan qilib o'ldirsa ham qo'pana. Odamlarga qo'yib bo'lsa ko'ryapsizmi, u yer xotinni ushlab olsa, tosh bilan qilib, mana qiymalab o'ldiryapti. Qiymalab o'ldiryapti. Agar o'zi ushlab olsa xotinini masalan. Keyin unga jazo yengillatiladi shuncha. Ha, endi xotinni ushlab o'tdi deydi. Shuning uchun aslida shariatda tosh bilan qilinsa ham 5 daqiqada tinjiydi. Bir tosh deysa gohida zaifroq bo'lsa bir tosh bilan ham tinjiydi ya'ni. Tosh bilan qilib o'ldirsa. Ha, shu bilan tamom ketdi bu odam jannatga ya'ni. Zino qilgan bo'lsa ham. Kafforat unga tosh bo'roni. Aslida shafqat qayerda mana va zulm qayerda shunda odam tushunib yetadi. Alloh taolo shuning uchun bandasiga ona boladan-da rahmlik ya'ni. Ona bolasidan-da rahm qilgandan-da rahmlik deyapti. Bandasiga nima foydaligini o'zi yaxshi biladi. Hamma narsaga qodir. O'zi hikmati bor, so'zida ham, fe'lida ham, shariatda ham, qadarida ham.
Necha hikmatlari bor. Qavluhu an Abdullah ibn Amr anna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qol la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taban lima ji'tu bih. Abdullah ibn Amr nas aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, birortalaring mu'min bo'lmaydi hattoki havosi men keltirgan narsaga tobe bo'lmaguncha. Biz shuni tushunmoqimiz kerak. Allohning hukmi, Allohning hukmi deymiz. U faqat prezidentlarda emas, prezidentda ham havo nafsi bor, shuning uchun Alloh hukmiga teskari qilyapti. O'zimizda ham biz Alloh hukmini tatbiq qilishimiz kerak. O'zimizda ham masalan Alloh hukmini tatbiq qilmay yuramiz. Havoyimizga yoqmasa. Havoyimizga yoqsa tatbiq qilamiz. Havoyimizga yoqmasa tatbiq qilmaymiz. U prezidentlar ham shuda aslida shuning uchun. Hokimlar ham ya'ni. Shu narsada shuning uchun hamma o'zida ham havohu deyapti. Har bir insonda o'zi Alloh hukmi bor. Har bir insonda ya'ni o'zi havo nafsiga ma'qul kelsa olib, ma'qul kelmasa tashlab ketavermaydi ya'ni. Havoy nafsi kimga tobe bo'lish kerak? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keltirgan narsaga tobe bo'lish kerak ya'ni. Hozir odamlar aytayapti-ku, dalil keltirishdan shunaqa. Hammasi izlab ko'rib chiqadi o'ziga tegishli dalillarni. Murjisi murjicha dalillar topiladi, xavorijchi xavorijchi dalillar topiladi. Hammasiga o'zingi tashlaveradi. Havosi kitob sunnatni havosiga ishlatadi. Havosiga ishlatadi. Yoki aytamiz hozir kuni masalan odam chiqadi mana, xotinlar chiqadi. Haligi shariat bilan foydalanmoqchi bo'ladi erini hariga nima deydi o'zini nimasini nafsini eridan alamini shariat bilan qondirmoqchi bo'ladi shariat bilan qondirmoqchi bo'ladi yoki erkaklar chiqadi xotiniga alamini shariat bilan qondirmoqchi bo'ladi ya'ni hariga oyat hadislardan tashlang deydi xotinlarni jahannamda degan oyat hadislardan tashlang deydi shulardan deydi ayollar chiqadi erlarni zolimligi haqidagi oyat hadislardan tashlang deydi ya'ni ha deb o'tiradi. Ha o'zingcha o'zing ya'ni. O'zida yo'qmi ya'ni? Odam mana shunaqada ya'ni. Bu qiziq holatda hamma aslida shariatga havo nafs tobe bo'lish kerak edi. Biz nima qilib oldik? Shariat havo nafsga tobe qilib oldik. O'zingchisi qo'yib tur hozir buni hal qilaylik deydi. O'zida o'zining muammosini hozir qo'yib turing, keyin hal qilamiz deydi. Ha, bobi man zakarna yatabayanu mutabaqatu ayn al-tarjima deyapti. O'qidik, xo'p. الحديث بإسناد صحيح هذا الحديث رواه الشيخ أبو الفتح نصر بن إبراهيم المقدسي الشافعي في كتاب الحجة على ترك المحجة الحجة على ترك المحجة دين كتاب تكيل ترجمة كم بكشو صحيح إسناد بلان مصنف شو النووي ده رواية خيان ورواه الطبراني وأبو بكر بن أبي عاصم والحافظ أبو نعيم في الأربعين التي شرط لها أن تكون في صحاح الأخبار خاصة حديث معمول به حديث أساس القرآن ده بار منه وانا شون شون اعتبت كي منا شاهده في القرآن ده بار حديث دليل القرآن ده بار منا آيات فلا وربك ده يوق رب انجزك قسم ده الله لا يؤمنون آدم لار إيمان لك ديل مده خشان جاكا حتى منا غاية حتى كي yuhakkimuka fima shajara baynahum o'rtalarida chiqqan narsalarda sizni hokim qilmaguncha har qanday nizoda o'rtada chiqqan har qanday nizoda shajara baynahum degan o'rtada urilib chiqqan shijorda shijor ya'ni nizo degani o'rtadan chiqqan nizoda sizni hokim qilmaguncha deyapti hokim qilish kerakda hammasi hozir meni foydamga chiqarib beradi deb turmaslik kerak lekin hukmni chunki oyat davomida nima deyapti summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt siz qilgan hukmdan nafsida haraj topmasligi kerak ko'nglida hech haligi g'ashlik bo'lmasligi kerak hozir odamlar ha hukm chiqaramiz deb turadida lekin hammasi o'ylab turadiki shu meni foydamga qiladi deb turadida keyin uni foydasiga qilmagandan keyin yo'q unday emasku deb turaveradi mana shuning uchun ham aytyaptiki yo'q o'zi avvaldan shu ollohni hukmiga rozimisiz shunday kiringki menga qarshi hukm qilsa ham hech qanday muammosi yo'q deb kiring avvaldan ana shu iymon bo'ladi chunki alloh iymonga shuni shart qilib qo'yapti menga hozir qarshi hukm bo'lsa ham hech qanday muammo yo'q deb kirilishi kerak foyda hukm bo'lsa ham yaxshi yomon hukm bo'lsa ham yaxshi to'g'rilanamiz degan hukm bilan kirish kerak hech ko'nglida haraj topmaslik kerak u yusalli mutasim tamomi taslim bo'lish kerak shunga degan ana shu shartlar topilsagina inson mo'min deyiladi deyapti bu oyatda aytgandiku bu sababi nuzuli nima deganligida zubayr roziyallohu anhu bilan bir inson tortishib qolgan madina ahlidan bo'lgan inson ya'ni bir yer suv quyish haqida zubayr roziyallohu anhuni yeri birinchi bo'lgan undan keyin haligi madinalik insonni yeri birinchi undan keyin turgan bo'lgan zubayr roziyallohu anhu ariqdan birinchi suvni olgan suv keyin narigi sherigiga o'tishi kerak bo'lgan shunda zubayr roziyallohu anhuga aytganki u odam suvni qo'yib yubor menga degan men ham sug'orishim kerak degan asli shariatda birinchi turgan birinchi haqli bo'ladi
Ha, quyib yubor, och degan suvda degan. Rasul sallam oldiga ikkalasi talash borgan. Rasul sallam aytganlarki, sug'or o'zing unga ham quyib yubor deganlar. O'zing sug'orib ol, mayli, birinchi, keyin unga ham quyib yubor suvni, ushlab o'tirma deganlar. Ha, shunda hariga aytganki, u nariga odam ba'zilar uni shu munofiqroq bo'lgan o'zi deydi, iymon zaifroq munofiq sifat odam bo'lgan. Ankana ibn ammatik ya Rasululloh degan. Ha, ammangizning o'g'lida, shuning uchun o'zing quyib yubor birinchi deyapsiz degan. Zubayr Rasulullohda ammasi o'g'il bo'ladi-da. Sofiya, ona Sofiya Rasulullohda ammalari o'g'il bo'ladi. Hammangizning o'g'lida, shuning uchun o'zing sug'orda, keyin quyib yubor deyapsiz degan. Rasululloh shu qattiq g'azabi chiqqanda shunda isqiya Zubayr degan. Endi sug'or degan, suvni yop degan. Suvni yop, mana ammamning o'g'liga keyin ko'rasan nima bo'lishini. Suvni yop degan, endi sug'or degan, devor qo'y degan, damba qo'y degan. Ha, shu dambadan oshib o'tsa o'tsin degan, chunki sen haqqing bor shunga degan. Endi haqiqiy hukmni aytganlar mana. Aslida Rasululloh sollallohu unga insof bilan aytgan bo'lgan. Ha, ozroq sug'orda qo'yib yubor deb yani. Hammasini qo'yib olmaydi, uni sug'orish kerak-ku. Endi ko'rmagandan keyin haqiqiy hukm. Shunda oyat tushganda, yo'q, unaqa iymon keltirgan bo'lmaydi sizni hokim qilmaguncha. Ko'nglida haraj topmasligi kerak va tamomiy taslim bo'lishi kerak degan. Qawluhu va ma kana lil mu'minin va la mu'minatin idza qada Allohu va rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Biror mu'min erkakka ham, biror mu'min ayolga ham Alloh rasuli bir hukmni qilganda ularga o'zicha ishlarida ixtiyor bo'lishi mumkin emas. Yo'q, men xohlamayman, menga bo'lmaydi. Denga bo'lishi. Bu oyat qachon tushgan? Rasul Ahzob surasida. Rasul sollallohu alayhi vasallam Zaynab onamizga uylanishda tushgan. Rasul sollallohu alayhi vasallam Zaynab onamizga uylanishda oldin Zaynab onamiz kimning xotini bo'lgan? Zayd radhiyallohu anhuning xotini bo'lgan. Rasulullohning asrlarida o'g'illari bo'lgan jahiliyatda. Endi Zayd xotinini taloq qilish kerak bo'lgan. Iddasi chiqqandan keyin Rasul sollallohu alayhi vasallam uylanish kerak bo'lgan. Rasul sollallohu alayhi vasallam uylanishda ozroq tortinganlar boshida. Nega? Chunki o'zini o'g'lini xotinidek gap bo'lganda go'yoki. Shunaqa muammo bo'lgan edi. Va boshqa tomondan ham. Va Zaynab onamiz ham shunda aslida bunda tortingandek bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan. Shunda keyin oyat tushgan. Biror mu'minga, biror mu'minaga unaqa ixtiyor bo'lishi mumkin emas. Alloh rasuli bir hukmni qilsa. Men tortmayapman yoki bo'lmayapti degandek qilib unaqa ixtiyor bo'lishi mumkin emas. Yoki ba'zida boshqa ansorlar haqida tushgan degan haligi Julaybib qissasida. Yoki o'shanga o'xshagan boshqa bir qissada, ya'ni qisqasi shu nikoh masalasi tushgan bu. Nikoh masalasi tushgan. Nikoh masalasida ya'ni yo'q, menga to'g'ri kelmaydi, bo'lmaydi degan gap mumkin emas. Alloh rasuli bir hukmni qilsa. Mana ko'pincha ayollardan chiqadi unaqa gap ya'ni. Yo'q, men ko'tara olmayman, men unaqa bo'lsa bo'lmaydi degan gap. Ya'ni Alloh rasuli hukm qilsa, mu'min erkakka ham, mu'mina ayolga ham bu narsada ixtiyor bo'lishi mumkin emas degan. Va qawluhu fa illam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Agar sizga istijob qilishmasa, ya'ni amringizga ijobat qilishmasa, bilingki, ular havo nafslarga ergashdi, istayapti xolos degan. Demak, Alloh ochib qo'ydi mana. Qur'on aytildi, hadis aytildi, shu toblanyaptimi ularga o'xshab, yoqqa o'qitib, yoqqa o'tib, tamom, havo nafsiga ergashyapti degan. Qo'yingki, ular havo nafsiga ergashyapti degan. Mana bu hadihil ayat, shunga o'xshagan oyatlar bor. Qawluhu hatta yakuna hawahu tab'an liman ji'tu bih. Demak, havo nafsi men keltirgan narsaga tobi bo'lish kerak dedilar. Hava bil qasdi ay ma tahwa ishtahasi degani. Nafsida topgan narsasi Qur'on sunnat bo'lishi kerak. Nafsi shunga moyil bo'lishi kerak deyapti ya'ni. Fa in kana allazi yuhibbuhu wa tamilu ilayhi nafsuhu wa ya'malu bihi tabi'an lima ja'a bihi Rasul sallallohu alayhi vasallam la yakhruju anhu ila ma yukhalifuhu. Qachon inson ana shu nafsi yaxshi ko'rsa, moyil bo'lsa va Rasul sallallohu alayhi vasallam keltirgan narsaga amal qilsa chiqmaydi deyapti. Chiqqan Rasulullohga xilof bo'lib chiqmaydi. Mana bu iymon ahlining sifati bo'ladi deyapti. Ana shu iymongina sohibiga jannatni vojib qiladi va jahannamdan najotni vojib qiladi. Agar boshqacha bo'lsa yoki ba'zi holatlarda bo'ysunmasa yoki aksar holatlarda shariatga bo'ysunmasa undan iymon ketadi deyapti. Intifa'anhum minal iymon kamaluhu alvajib. Iymon vojib bo'lgan komil miqdori undan ketadi. Unga keyin mu'min muqayyad deyiladi. Mu'min muqayyad degani qisman mu'min ya'ni. Qisman mu'min iymoni noqisligi uchun ma'siyati bilan mana Abu Hurayra hadisi kelgan mana la yazni zani hin yazni va huwa mu'min. Zinokor zino qilganda mu'min bo'lmaydi deyapti. Chunki havo nafsi ustun qo'yaptimi shariat hukmidan? Zino qilgan paytda ana bu qisman ana shu hozir mana shu yerda iymoni yo'q degani. Yoki o'g'ri o'g'irlik qilganda mu'min bo'lmaydi deyapti. Ya'ni bu yerda ham hozir qanaqa komil mu'min bo'lmaydi degan. Qisman iymon ketyapti ya'ni. Fayakunu musliman va ma'ahu mutlaqul iymon. Musulmon deyiladi, lekin iymon mutlaqo bor. Mutlaqo degan umumolganda iymon bor. Islomi usul sahih bo'lmaydigan miqdorga degan iymon bor. Ya'ni ozgina iymon bor degan. Islomni ushlab turgan iymon bor xolos uni ya'ni. Endi bu odamlar tilida ham bor o'zi mana. Masalan,
gohida haligi o'zi hali tugamagan narsaga tugadi deysizu. Masalan, islomni bir arqon dedik-ku gohida. Islom arqon. Masalan, bitta arqon uzilib ketgan bo'lsa, bitta tola turgan bo'lsa, uzilib ketdi mana deysizu. Uzilib ketdi deysiz. Uzilib ketgan ham aslida hozir. Bitta bilan turibdi, lekin uzildi hisobmi? Uzildi hisob. Mana bu ham xuddi shunaqa-da hadislarda haligi zino qilganda mumin bo'lmaydi, o'g'li qilganda mumin bo'lmaydi degandan maqsad o'zi ilinib turibdi-da, ya'ni. Bunday qaragan inson bir mumin deb o'ylamaydi degani. هذا التوحيد الذي لا يشبهه شرك ولا كفر مانا شو توحيد شو ندي نارساكي ونجي شرك كفر أرلش مثلك هذا هو الذي يذهب إليه على السنة والجماعة على السنة والجماعة عنين تتكن يولي شو إيمان ده خوارجلا موتزيلا دي يوليهم خلاب خوارجلا جناح بلان كافر كتشخر وراد موتزيلا رسا ونجي إيمان اسمنا إشلت ميدي ويتشاركي جهنم ده عبد خلاد دي شان إيكال طايفاسي هم دين ده بدعت شخر ده مانا وكتاب سنة دلالتن ترك خلده Halbuki Alloh taolo aytganida innalloha la yaghfiru ay yushrika bih. Alloh shirknigina kechirmayman degan. Shirkdan boshqalarni xohlagan kishilarga kechiraman degan. Demak, shirkdan boshqalarni mag'firatni Alloh xohishiga qaytlab qo'ydi, kechirsa bo'lar ekan.